Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ijtimoiy himoya qilish, qiziqish va maqsadlarga qarab turli kasb hunarga yo'naltirish. Mudofaa vazirligining ayni maqsadga qaratilgan jasorat maktabi o'quv yig'inining joriy mavsumi ham keng miqyosda tashkil etildi. Jasorat maktabi 10 kunlik o'quv yig'ini aksariyat yoshlarimiz hayotida yangi sahifalarni ochdi. Kimdir yangi kasb hunar egasi, yana kimdir esa tadbirkor bo'ldi. Birgina misol 92 nafar yosh profilaktik hisobdan chiqarilib, 29 nafariga haydovchilik guvohnomasi, 35 nafariga safarbarlik chaqiruv rezervi badallari, 1 nafariga esa kontrakt pullari to'lab berildi. Shuningdek, 27 nafar yoshga svarka apparati, santexnik va duradgorlik anjomlari olib berilgan bo'lsa, 120 nafariga IT, tadbirkorlik, chilangarlik, elektrik, sartaroshlik kabi sohalarda o'qiganlik va tadbirkorlik yo'nalishlarida faoliyat yuritish uchun maxsus sertifikatlar berildi. Jasorat maktabi o'quv yig'ini davomida yoshlarga harbiy bilimlar, turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar, qolaversa sport, intellektual tanlovlar tashkil etildi. Shuningdek, o'quv yig'in davomida kasbga yo'naltiruvchi darslar orqali mutaxassislardan bilim va ko'nikmalarga ega bo'ldi. Jasorat maktabi chin ma'noda navqiron avlod vakillarining hayotida tub burilish yasamoqda. Ularning davlat va jamiyatga, oilasiga bo'lgan qarashlari o'zgaryapti. Jizzax tajribasi barcha hududlarda keng quloch yozgani bugun yangi O'zbekiston yoshlarini yangi orzu-maqsadlar, aniq qaror va rejalar sari undamoqda. 10 kun ichida albatta biz turli xil musobaqalar, qolaversa madaniy tadbirlarda mana shu guruhlar o'rtasida o'zaro bellashib turli o'rinlarga ega bo'ldik. Qolaversa 10 kun ichida mana shu turli xil tumanlardan kelgan yoshlar bir-biriga hamjihatlik, mehr-muhabbat juda kuchaydi. Bizga ko'plab malakali ustozlar dars o'tdi, ko'p ta'lim-tarbiya berildi. Biz mana shu berilgan ta'lim-tarbiyadan juda xursandmiz va o'zimizga kerakli bo'lgan narsalarni oldik. Hozirda Toshkent, Jizzax, Surxondaryo viloyatlari va Nukus shahrida ushbu o'quv yig'inlarining ilk bosqichi yakuniga yetdi. Demak, bugunga kelib yana 400 ga yaqin yoshlar o'zi yoqtirgan kasb hunarga, faoliyati uchun zarur bo'lgan anjom maslahatlarga hamda imtiyozli kredit mablag'lariga ega bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, yangi hayot ostonasida turgan navqiron avlod vakillari davlatimiz tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, ularga qulay shart-sharoitlar yaratib berilayotgani sohadagi islohotlarning amaliy ifodasidir.